qachongacha rahbar oldiga kirib kichkinagina muammoingizni aytib, u hal qilib berish kerak. Qachongacha rahbar hal qilib beradi kichkina muammolarni. Siz kirasiz, mana bitta kichkinagina gayka yo'qolib qoldi. O'shani endi nima qilaylik, topa olmayapmiz. Apparatni qotira olmayapmiz deysiz. Endi rahbar hamma ishini tashlashi kerak, o'sha gaykani qidirib topib berish kerak sizga. Qachongacha shunaqa bo'ladi? Bizning ishxonada ham juda ko'p shu holat bo'ladi. Mani bir xillar jahlim chiqadi. Keyin mana shu narsani tushuntirganimdan keyin ancha o'zgarish bo'ladi. Ya'ni nima narsa? Eng yaxshi xodim bilib qo'yinglar. Eng yaxshi xodim rahbar oldiga kirib, muammoni yechimi bilan kiradigan xodim. Bu qanaqa xodim? Misol uchun gayka yo'qolib qoldi, borib topasiz, agar topa olmasangiz magazindan bo'lsa ham pulga sotib olib kelasiz, qo'yasiz va muammoni hal qilasiz. Keyin rahbar oldiga kiring. Akmal aka uzr bezovta qilgan bo'lsam, mana shunaqa ishxonada muammo bo'lib qoldi, bolt yo'qolib qoldi, magazindan olib chiqib sotib olib joyiga qo'yib qo'ydim. Ishxonada muammo yo'q, ishchilar ishlayapti, apparat ishlayapti, ishxona zo'r ishlayapti. Desangiz, shunaqangi ko'ziga tajribali xodim bo'lib ko'rinasiz. Uje siz o'sganingiz bilinadi. Mana shu qoidadan foydalaning va agar muammo katta bo'ladigan bo'lsa, unda rahbarlar oldidan o'tib ikki og'iz maslahatlashish kerak. Lekin kichkina, mayda muammolarni imkon qadar o'zingiz aqlingizni ishlatib hal qilishga harakat qiling. Har bitta mayda muammolarni rahbar hal qilib berish kerak emas. O'zi uni boshida mingta xayol bo'ladi. Mingta muammosi bo'ladi. O'shaning uchun imkon qadar o'zingiz hal qiling va nima ish qilganingizni, rezultat qilganingizni rahbarga aytib turing. Rahbarning ham xabari bo'lsin. Chunki siz noto'g'ri qarorlar qabul qilib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Rahbar sizga to'g'ri yo'nalishni ko'rsatib turadi. Menimcha sizlarga foydali bo'ldi. Hammanglarga rahmat.